18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan qizlar, qayerdasizlar? Sizlarni sevimli joninglar bo'lgan narsani sizlar uchun oldim. Flower nose hozir hamma qizlar uchun trend. Ayniqsa sarpiylarga qidirayotgan narsa mana shu bo'ladi. Fitfilonsimga ikkita, uchta qilib sarpiylarga narsa olgandan ko'ra mana buni olsanglar вообще. Oyna, oyna, bu dunyoda kim chiroyli hammadanda ziyoda desanglar, albatta san deydigan oyna mana shu bo'ladi, qizlar. Voy, ko'ryapsizlarmi buni? Pigmentini, voy, qaranglar. Ko'ryapsanmi? Diyora, sani sarpingga ham olamiz, xo'pmi? Румяшка lar uchun mana shunaqangi asal кисть o'zidan chiqar ekan. 2, 3. Pigmenti вообще kuchli ekan. Hatto yoninglarda компактный qilib olib yursanglar bo'lar ekan. Endi menda shunaqa chiroyli брелок cham bor. O'zimni королева lardek his qilyapman. Я королева. Voh. Mana shu ayolni topganimdan, shulardan shuni olganimga, bilasan, вообще xursandman. Voy. Tillarim aylanmay qolyapti. Menga qarang, siz so'rayapsiz, Dilor opa, sarpamga komplekt yig'ib bering deb. Mana ham original, ham sifatli, ham uyda dahshat. Narxlari, ma'lumot haqida mandan so'ramanglar. Flowers Nose saytidan ma'lumotini olaverasizlar.